Onları uyuyup alıp gelip, or getir. Erkek kişine. Erkek kişine. Bir dişten yetiş kaldı. Dişten yetse bu oldu. Haa. Kanı. Kaysıdır erkeğini uyuyup yedi, olsa da bora mı ki? Gayrı tabi iyi savallı bir arası. Gelin şunu aşkar etiyle bugün. Ha. Hakikatte etiyendi. Bro onun arasında olsa bayram kıladı mı? İyi. Allah ki saldım bana. Assalomu alaykum. 2-1 ichidagi isyoni baland insonlar bugun suhbatlashmoqchi bo'yapti. Bilasizmi, o'zi bir gap bor, haligi spirtli ichimlikni, ayniqsa konyakni qancha yil ko'p ushasang, shuncha uni zarbasi kuchli bo'ladi deyshadi. Endi hozirgi suhbatdoshimiz jabrani spirtli ichimlikka taqqoslamayman, lekin uni qo'shiqlaridan mast bo'ladiganlar bor. Uni qo'shiqlaridan mast bo'ladiganlar. Lekin uni isyonidan qanaqa bo'ladi zarblari? Buni endi ko'rsak kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Rahmat. Yaxshimisiz? Alloh shukr, yaxshiman. Assalomu alaykum. Mana qarang-da, mana birinchi savolim bilasizmi nima haqida? Endi biz endi ba'bir siz bilan haligi niqobda gaplasha olmaymiz-da. To'g'ri. Birinchi savolim bilasizmi nima? Qanaqa? Qalay ekan boshqalarning niqobi? Voy. Bo'lmadi. G'ayritabiiy savolni berasiz-da. So'nggi paytlar deylik. Jimli mayli. Juda ham bir yaxshi qiz. Mayli endi yaxshi qiz bo'lishi kerak, tushunaman. Lekin bilasizmi, Ozodaning qo'shiqlarida nolasi ko'ngillari ovlagan bo'lsa, iqrori, isyoni yuraklarni yondirganda, shunisi bilan Ozodada. Ham bir marta ham qaysidir hamkasb bilan gaplashganimda shu narsani e'tirof etgandim, masalan, qarang-da, sen bo'lmasang boshqasi. Haligacha shuni gapirishadi. Sen bo'lmasang boshqasi. Mashinaqa odamlar ham bor-da, ular uchun ham kuylash kerak. Har birimiz ichimizda isyonimiz bor-da o'zi aslida. O'sha ozodi. Yo'q. Qani yaxshi habibi, hayoti. Hamma narsaning o'zining sababi bor. Hali to'xtalamiz suhbatimizda. Hali bu bunga alohida bir mavzu qilib albatta to'xtalamiz. Bugun endi qancha bo'ldi? Men intervyu bermaganimga 19-yil bo'lsa, men 4 yil bo'ldi deyarli. 4 yildan beri intervyu berayotganman. To'liq intervyu berilmadi. Yo'q, yo'q. To'liq intervyu berilmadi. Televizorlarda qanaqadir kichkina suhbatchilar bo'lgandir, lekin to'liq bir intervyu bo'lgani yo'q. Endi bugun xudo xolisa shu mavzularga nega, qanaqa, nima uchun hammasiga to'xtalamiz, bo'ylayman hali. Ha, bu niqob to'g'ri kelmadimi? Shunaqa bo'ldimi? U endi bo'ldi. Qanaqa bo'ldi? Shu savolga qiziqmanga. Yo'q, menga unaqa niqoblar ham to'g'ri kelmaydi albatta. Hozirgi kundagi Ozodaning ijodi qay tarzda kechmoqda? Bilishim bo'yicha juda ham ko'p siqilayotgan narsangiz aynan mana shu mutaxassislar. To'g'ri. Yo'qligidanmi? Klipda ham o'zingiz she'r ham yozdim dediz. Qo'shiqlar, so'zlarni ham yozyapman. Bitta raqsga ham o'yis tushsiz bo'ldi endi. Shu, yo'q, uni ham tushsam kerak yaqinda. Nimaga unaqa bo'ldi? Oldin juda ham ko'p mutaxassislar bo'lardi. Ha, hamkorlaringiz bo'lardi. Bu bilan ishlaringiz, u bilan ishlaringiz. Hozir nima bo'ldi? Hozir afsuski media sohasida aynan bizi sohamizda mutaxassislar yo'q. Deyarli yo'q. Masalan, ilk oddiy klip suratga olish jarayonida montajyor kerak bo'ladi, operator kerak bo'ladi, undan oldin ssenarist kerak bo'ladi, g'oya muallifi kerak bo'ladi, qo'shiqni yozishda shoir, kompozitor. Endi kompozitorlar sekin-sekin bor. Shoir masalasida qo'shiqchi shoirlar deyarli qolmadi. Sayozlashib ketdi. Juda qiyin masala u ham. Shu sababi nima? Balki talab bor joyda mahsulot bo'ladi degandek, talab ham shunaqa bo'layotgandir balki. Hozir masalan, muxlislarimizni dunyo qarashini yoki umuman saviyasini tushirvordik-da. Tushirvordik. Ya'ni men kim tushirvordinglar deya olmayman, tushib ketdi. Shunaqa dor. So'z anglash borasida, o'zbek adabiyotini anglash borasida juda katta muammolar bor.
Mesela oddiy bir so'zlarni bir qo'shiq aytdim men. Eslameni yordam badam ayla karam degan joyimda. Deyarli bir 90% odam menda karam nima u? Degan karam deb so'radi. Budagi saviya ancha tushib ketgan. Muxlislarning ozgina saviyasi tushib ketgan. Bunga balki san'atkorlar ham sababdir, balki umuman jamiyat bir qanaqadir. Endi men uyalaman o'ta saviyasiz, o'ta unaqa kulguli so'zlarni ijro qila olmayman baribir. Yaxshi ssenaristlar, montajyorlar, grafistlar umuman juda kam. Kamayib ketdi mutaxassislar bizani sohada. Bu savol bekorga berganim yo'q-da. Talab bor joyda mahsulot bo'ladi degan narsani bekorga aytganim yo'q. Hozirgi bugungi bozori ko'radigan bo'lsak, san'at bozorini ko'radigan bo'lsak, bitta gitarada ham ashula etib mashhurlikka erishyapti-da. Shu moda bo'ldi gitara hozir. Kafelarga kirsangiz ham kechasi gitarada ashula etishadi. Qo'shiq yalang'ochlashib ketganda, mening fikrim bo'yicha-da. Va shu yerda bitta narsasi bor. Juda muhim tarafi. Bilmayman, balki muxlislar ham e'tibor bergandir bu narsaga. Avval ayollar yor-yor aytsa, qizlar yig'lardi, ko'ngillar yig'lardi. Masalan, Ozoda yor-yor kuylaganda, qizlar yig'lardi. Qalblar yig'lardi. Hozir erkaklar yig'lab yor-yor aytyapti. Ya'ni yor-yor etildi, eshitdim, ashula yaxshi. Ya'ni ijrosi yaxshi, hech narsa demayman. Talanti zo'r, iqtidorli yigitlar. Lekin yor-yor to'yinga nima bo'lsa shu to'yinga bordim, to'yinga bora olmadim. O'rtog'imga tegding, yor-yor etilgan kun o'zim osiy dedim, onam oldida qolib ketdim. Shalobbo bo'ldim, yomg'ir tagida qolib ketdim, kanalizatsiyaga tushib ketdim, mana shunaqa shular. Bilasizmi, yor-yor, men birinchi shu yor-yorni aytganimda, men ikkita qizning suhbatini eshitganman-da. Ikkita qizning suhbatini eshitib, ko'zimga yosh kelgan. U qiz, ya'ni hayotda adashgan qiz. Ikkita jumlasi hali ham quloqimda. Mani umrimni oxirigacha menga armon bo'ldi chimildiqqa kirish. Men hayotimda katta armonim bor degan ashiq qizlar ikkitasini yo'lda ketayotib o'sha ikkita qizning suhbatini eshitib qolganman. O'sha menga turtki bo'lgan shu qo'shiqni qilishga. Yor-yor. Naqorati bordi, shoirlarga bordim, bitta kuplet yozib berishdi, o'zim yozganman bitta kupletini. Xullas, mana shunaqa qo'shiq yaralgan. Mana hozir shu kungacha nechta yo o'sha qo'shiqni qolipida nechta yor-yor yaraldi. Men to'yda pul ishlayman deb qilmaganman qo'shiqni. Ha, o'ynadigan ashula emas. Yo'q. To'yda kelinni olib kiraman yoki to'yda pul ishlayman deb qilmaganman qo'shiqni. Yuragimdan chiqqan qo'shiq. Hozirgi yor-yorlar hammasi albatta pul ishlash uchun. Ya'ni biladiki, yor-yor mavzusi, to'y mavzusi biznes uchun aytilyapti. Ketma ket ketma ket ketma ket yor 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 yor. Mana bizani katastrofamiz nimada o'zbek show biznesini? Fojia. Bitta omadli chiqqan qo'shiq hammasi shunaqa qiladi. Hamma absolyutno. Bu narsa borki rang-baranglik yo'q, bir xil. Muxlisdan zerk ketmaganiga hayron qolaman, lekin yomg'ir haqida qanaqadir qo'shiq o'xshadimi? Hamma bir xil qiladi. Lekin o'sha yig'lagan bolalaringizga ozgina e'tirozim bor. Qanaqadir ayollar bilan erkaklarni o'rni almashib qolayotganday. Kechirasiz-ku, ha deb yig'lab, bu e'tibor olish uchun ha deb yig'lash. Endi bilmadim. Menga juda ham erish tuyuladi. Menga yoqmaydi unaqa bolalar. Ha deb yig'laveradigan artist bo'lsin, san'atkori bo'lsin. Ki oddiy erkak bo'lsa, xo'p, yig'lab ko'ziga yosh keldi erkak, ham shunda aldi, endi hadi qo'ng'rab shu kameraga qarab yig'lash g'alati-yu. Masalan. Afsuski, o'sha aytganingizdek, shu biznesda nimaga yaxshi bir boy boshda gaplashdik-ku, yaxshi qo'shiqlar yo'q, yaxshi kliplar yo'q, deyapsiz. Bir xillik hamma yo'q. Bizda ishoning, ijod qolmadi. Faqat pul ishlash. Katta artistdan tortib kichkinasigacha ijob umuman qolmadi. Faqat cho'ntak bo'lyapti. Shu gitarist gitara bilan qo'shiq kuylaydiganlar deganda bu yigitchani aytmay iloji yo'q. Kimi? Elyor Meliboyev.
Elyor, yaxshi bo'l. Endi gitara, gitarni janr tarqashi. Men artist bo'lganimda ham bir-ikki ishtirokchilarimizga aytganman-da. Elyorga. Elyorga. Shohruxga. Shohruxga ham aytganmanki, ukam, bu yaxshi. Xo'p, to'rtta ulpatga aytiladigan aslida shunga mo'ljallangan, eskidan shunaqa. Eskidan ham bo'lgan oldin to'rtta bolalar o'tirib, ulpat o'tirib, gitarani chaldirib, birga qo'shilib aytgan. Hozir endi bu ommalashdi. Qaysidir ma'noda endi o'zining davri. Shohruxga ham aytganman, Shohrux, yaxshi. Bu janrni bilganing yaxshi, lekin azgina akademik qo'shiqlarni ham o'rgan. Akademik janrda ham ijod qil. Ki universal bo'lasan deb aytganman. Elyorga ham aytganman. Ya'ni musiqani ilmiy saviyali tarafini ham albatta. Albatta, vaqtinchalik narsada qolib ketmasin deyman. Nima qilsa ham bir fundamentist maqomda. Albatta. Albatta. Nega oldi mana bu g'ulchay Navoiy ismida? Ha. Qani? Keyingi ijodlar bitta-bitta etib qo'ymaysizmi? Har yiliga bitta bo'lsa. Shuni qo'llab-quvvatlash uchun masalan sizning qo'lingizdan keladi-da. Konsertda o'zi bu yil Murojat opa bilan bitta duet qilgan edik. Qilamiz deb. Mana 2023 da bir duet qilamiz dedi. Shu bilan nimadir bo'ldi. Murojat opa nazgina anaqalari bo'ldi. Kishlarida azginami ulgurmadik. Haligi jonli bo'lganiga ashulalar ko'p edi. Qashqarcha ushoq birga aytmoqchi edik. Ko'rgizib nozik jamolim mastu hayron ayladi o'zgul sayriga ketdi bizni bog'bon ayladi. Niyatim bor, har yili bir ikkita bo'lsa ham maqomlarni yozib qo'yish niyatim bor. O'sha mana shu ovoz jihati to'g'ri keladigan, ayta oladigan xonandalar har konsertida bitta-bitta aytib tursa, yaxshi targ'ib bo'ladi deb o'ylayman. Masalan, mana maqom bitirib, baribir pop bo'lib ketishadi, operachilar ham millionni xafa bo'lmaydi. Masalan, baribir pop yo'nalishiga. Endi baribir estradaga o'zini uradi-da endi baribir. Qanaqadir. O'zingizga ham tegishli ekan-da, qarang, tushlar. Gapingizni tushunib javob beryapman-da. Xo'p, Elyordan 8 yomon. Xo'p, Elyor, mayli qani, Elyor bo'yicha bir savolingiz bor edi. Maqsad nima edi o'zi? U ularga PR qilib berishmidi demoqchisiz? Ha? PR qilib berishmidi demoqchimisiz? Mana bittasi berdi shu savolni. A, yo'q. Yo, endi o'zingiz ichki bab'ri o'zingiz haqiqatingiz bor. Masalan, tanqidni maqsadi bor-da, masalan, men masalan, mana bunaqa maqsadda aytganman degan. Shu tanqid qilganmidingiz o'zi, men asl unchalik uncha ko'p ham tushuna bermadim u janjalni mohiyatini, to'g'risini aytsam. Azginadagi klipingizda chiqqandan keyin hamma tushunmay qoldi. PR dedi. Yo'q. Elyorni o'sha saralash bo'limida men o'zim bo'lganman. O'sha ancha san'atkor ichida o'zim o'tirganman saralashda. Gitarasimni qanaqadir bir kabeldan muammo bo'lib turib, jahl qilib chiqib ketadigan paytda ey, bu yoqqa ketib chaqirganman. O'zi asabiylashib chiqib ketyapti. Nima asabiylashding? Sen qo'yib berishmayapti, qo'yib beringlar dedim. O'zi undan oldin ham saralashga olgan edi bu bolani. U janjal, o'zi janjal emas endi. Ozgina qattiq-qattiq gaplar bo'ldi. Uni foydasiga. Albatta uni foydasiga bo'ldi. Qarang, mana artistga kelgandan keyin har bir ishtirokchi hamma ishini yig'ishtirish kerak. Hamma ishini. Mana o'sha 3 oy davom etadimi, 6 oy davom etadimi, hamma ishini yig'ishtirish kerak. To'y bormi, tug'ilgan kun bormi, boshqami? Tayyorlanish kerak. O'zi to'ylar ham o'zi mash ko'rsatuvdan keyin chiqadi o'zi. Ha. Endi bu ishtirokchilar nima qiladi? Azgina sekin-sekin ko'rsatuvda chiqib-chiqib, sal tanilgandan keyin to'ylar chiqaradi, boraveradimi? Sal xalqqa ardog'ida bo'lib qolgandan keyin azgina kibr paydo bo'ladi. Masalan, repetitsiyalarga kelmaydi. Endi men o'zim konsertim paytida
Mange indi vazirimiz Ozodaha o'zingiz qarab turing degan edi. Men o'zim baribir konsertimda bo'lsa ham baribir xavorib turardim, nima bo'lyapti? Kelishyaptimi, yo'q. Repetitsiyaga kelmayapti bolalar. Aynan shu Elyor haqida azgina nima bo'ldi? Repetitsiyaga kelmas ekan. Boshqa. Kim aytdimki, nima shular tanladi? Shunaqa shular tanladi, bittasi o'zini qo'shig'ini tanladi. Nimada o'tiribmiz? Finalda bir mahal qiyomat kel, qiyomat degan bir ashula deyapti. Tushyapsizmi? Qiyomat kel, qiyomat degan ashula deyapti. Artist ko'rsatuvini finalida. Efirga chiqdimi? Ayni gap shunda, efirga u chiqmadi, lekin mani gapim chiqdi. Tushundingizmi? Ya'ni mani gapim qoldirishgan Aşırlarını efirde çıkış mümkün bulmadan aşırlı bulan için pesini zeminiyle aşırlarını başka aşırlı kılıp amarlıp, montaj kılıp başka aşırlı koyuşken bana yapım koyan. Zor patlı bu. Baloda, baloge ben koyan ben için yapsın. Kıyamet geldi ki aşırlıge ben etken ben, sen ne koşun etmezsin? Sen yaş bu sen, ne kadar masakatlaşmadın, ne kadar iptalegi kemedin? Ben onu faydası görüşken ben aslında. Agar men u bolani yomon ko'rganimda finalgacha kelmasdim bola masalan. Men tanlamasdim bolani ya'ni. Ya'ni men qo'llab har doim o'sha uchchalasi bo'lsa uchchalasini ham doim qo'llab turganmiz hammasini. Men o'sha yerda emotsiyam bosib tura olmadim aytgan qo'shig'iga. Oqibatda 2-chi o'rin bo'ldi. 1-chi o'rin olishini xohlaganman shu bolani. Tushunyapsizmi? Asli xohlaganman, lekin qo'shiq tanlashda ripsiga kelmasdan Azgina ziyozni kasalga uchrab mana shunaqa o'zini ya'ni hayotiga, o'zini kelajagiga loqayt qaraganiga jahlim chiqqandi. Bo'lmasa o'zini hayotda birinchi o'rin olsa qanaqa yaxshi. O'shaning uchun ozgina urushganman shu bola. Va keyin yaxshi bo'lib ketdik. Uzr so'radimi? Keyin tushunib biladi-ku nima bo'lganini. Uzr so'radi, nazgina emotsiyaga berilib ketdim, de. Jahlim chiqdi. Piyarmas, piyarmas, hech piyarmas. Shunaqa e'tiboringizni tortgan shogird endi shogird masalasizcha bir qiyinsiz deb bilaman. Ha, shogird masalasi. Nega shunaqa qilasiz? Ko'pchilik sizni ustoz deb biladi, bilasizmi? Yo, shogird masalasida javobgarligi bor-da. Men xudo xolasi bir shogird chiqaraman. 2-3 ta qarab turing. Mana shu yerga ursam sapchiydigan bo'ladi, xudo xolasi. Boshqalarcha og'zida pana men shogirdman deb yurganlar. Ya mayli qo'shiq aytib yursa, men hech e'tirozim yo'q. Qo'shig'ingizni aytsa shogird bo'lib qoladimi? Yo, endi shogird bo'lib qolmaydi-ku. Lekin endi mayli bir xufiyona ustoz deb bilishim mumkin. Mayli endi nima deymiz? Yo'q, aytma. Deya olmayman, lekin ko'pchilik aytadi, og'zida qizim oldingizda yursin. Yoki shogird olasizmi? Birinchidan shogird bilan ishlashga men umuman vaqtim yo'q. Men o'zim bilan o'zimga vaqt ajrata olmayman. Shogirdga qatdi. Birovni farzandini, ya'ni uyinga qanaqa olib kelib, ya'ni oldim bo'lardi. Lekin ayol kishi emasdi. Erkak kishini ham hozir o'ylab uyiga olib keladi-da baribir. Juda qiyin masala. Uni hali uyiga olib kelib, o'rgatish. Erkak kishini? Erkak kishini. Endi mayli, endi erkak kishini uyga keltirishi sal boshqacha tarafini savolni beraman. Xo'p. Qaysidir erkakni uyiga endi o'zida boramikan? Yillar o'tmoqda, bo'ydoqsiz. Yo'q, men Sardor boshqa hech kim mana kim intervyuga chaqirganda ham yoki bir savol bersa boshqa hech kimga men javob bermayman, bilasiz. Deyman, bu mavzu yopiq. Taqdirimda shunaqa murakkab narsalar bo'lgan hayotimda. Men hech qachon hatto istoriya qilmayman. Hatto istoriya qilmayman. Shaxsiy hayotimni, uyimda bo'layotgan narsalarni hech qachon istoriya qilmayman. Men umrimda bo'lgan bir marta juda katta pand yeganman. Ya'ni o'sha shaxsiy hayotim ozgina ma'lum bo'lib qolgan. Ma'lum bo'lib qolgan juda katta bir zarba yeganman. Imkonsiz-ku, yashirib bo'lmaydi-ku. Ha, zarba yeganman, juda katta. Qanaqa zarba? Shunaqa odamlar bor ekanda, hali sani shaxsiy hayotingga kirib,
o'shani kimligini topib, o'rganib, uni uydagilariga etib, uni qanaqasin tarixini titib, unga ta'sir qilib bor ekan shunaqa odamlar. O'shaning uchun men shaxsiy hayotimni hech qachon ochib qo'ymayman sababi. Albatta shaxsiy hayot qaysidir ma'noda bor. Lekin etmayman. Etmayman. Pochakim. Etmayman. San'atdanmi? Yo'q, san'atdanmas. Hecham. San'atdanmas. Endi bekorga emas, unaqa qo'shiqlar deyman-da. Endi odamda his-tuyg'u bo'lmasa, tuyg'ularni ichida, emotsiyalarni ichida qaynamasa qo'shiq chiqmaydi avvalo. Bar o'sha yurak urib turadi, emotsiya qaynaydi. Rishtalar bor, ki yaxshi qo'shiqlar yoki bir ijod bo'ladi baribir. Xo'p, sevgida baxtlimiz. Sevgida baxtliman. Ozoda sevimliman. Albatta. Sevimli, sevadi. Bo'lmasam-chi? Mayli, uni oshkor etish kerak emas-tur, lekin baribir. Qanaqadir bu to'y haqidami? Xalq bilishi kerak-ku baribir. To'y qilmasam qutulmayman shekilli. Qutulmaysiz. Siz ham munisadagi qiling. Xo'p. To'y qilsam qutulamanmi, Sardor? Xo'p, bitta savol. O'zbekmi? Metis desam qutulaman. Modami sizlarga? Yo, anaqamiz, cha, haligi o'ta, haligi boshqa millat emas. Islom dinida metis. Qarang, hozir shaxsiy hayotga tegganimizdan keyin Bahir chipolona bo'lmaydi, Bahir sizdan bilaman. Lekin bitta narsaga aniqlik kiritish payti keldi menimcha. Mayli. Keling, shuni oshkor etaylik bugun. Xo'p. Haqiqatda eting endi. Abdulloh o'g'lingiz-ku. Voy. Voy, Sardor. Nima? Men o'g'lim dey, Abdulloh. O'g'lingiz dekmi yo o'g'lingizmi? Yo, o'g'lim dey. Nilufar o'g'li, Abdulloh. Men mani o'g'lim dey. Hamma savollar beradi. Ozdipa, Abdulloh o'g'lingizmi? O'g'lingiz ekan-u, yashirib yurar ekansiz. Qayerdan chiqdi shu gap bo'lmasa? Men ham haligacha aniq bilmayman, rostdan o'g'lingizmi yo siningiz o'g'lim? Keling, shuni aniqini endi mayli, endi to'g'risini aytib qo'yaylik. Yil o'tdi shuncha yil. Nimaga yashiraman? Abdulloh meni jiyanim. Meni o'g'limdek katta qilganman uni. Deyarli o'g'limda. Biroq so'rasa o'g'lim deyman. Ana. Qanaqa jiyanim demayman. Kimgadir aytasiz to'g'risini, kimgadir yo'q. Hamma so'rasa o'g'lim. Ha, o'g'lim deyman. Hozir men bu savolimdan keyin hamma hasayot biladi, bekorga unaqa savol bermayapti. Aniq o'g'li ekan deb yana bitta shov-shov bo'ladi. Xo'p. Benga, yo'dankida papir chiqadi, to'g'rimi? Nechun foyda? Qarindoshlik chiqadi, to'g'rimi? Yo, qarindoshlik chiqadi. 99 chiqmaydi. Mayli, befoyda. Xo'p, nimaiki bo'lsa ham. Hozir endi unga bitta narsa menga qiziqdi. Har bitta odamni o'zini taqdiri, qiziqishi bilan hisoblash kerakmi-kin deyman deb, o'zi uni qiziqishi san'atga bormidi yo'qmi yo'naltirdinglarmi shu mayli mana bu klipda chiqsin. Mana shu bolalik bola edi. Mana shu 6 oy chamasi. Mani sparlim eshigiga kelib olardi. Xola, ha, och. Ha, bolam desam, chiqaman derdi. Kelardi, mana shu yerga o'tirardi, kompyuteringni ochtirdi, kino qo'yib bermang. Kim bir yosh bo'lganda ham shu kino ko'rardi, kino ko'rardi. Ana Shohruxxon indiski aktyorni Shohruxxonaga ham dirdi. Shunaqa qiziqardi. Doim kino ko'rardi-da, yaxshi ko'rardi. Keyin mana vaqt o'tib, men baribir qiziqishga qiziqardim-da, endi qiziqishga so'rardim. Bolam, kim bo'lasan? Desam aktyor dedi. Nima qilasan aktyor bo'lib? Men xohlamayman aktyor bo'lishni. Ochig'iga. Nimaga? Yo, endi san'atkorlarning hayoti og'irda, baribir. Ichidan ko'rib o'zingiz. Ha. Xohlamayman. Qo'y bolam, nima qilasan desam. Endi mana futbolga beramiz. Inski qaysi inski kirasan? Bir diplomatiyaga dedi, u dedi, bu dedi. Deb men shu har so'raganimda mana shu aktyorlikni tiqaveradi. Tiqaveradi shuni. Aktyor bo'laman, aktyor bo'laman degan. Shu muhitda o'sgani uchundir deb balki. Bilmayman, keyin bir kun Nilufar aytdi. Endi bu bunga bir 3-4 yil oldi. Opa, Abdulloh klipingizga oling dedi. Yo'q dedi.
olmaymadi. Xafa bo'lib qoldi. Keyin yana bitta klipga oling dedi. Elvar olmayman xafa bo'lmagan. Chunki dedi, men dedim, sen meni podryad qilmayman dedi. Men unaqa narsa yo'q, olmayman masalan. Vallomat kelmaydimi? Yoqmasa olmayman. Keyin mana bolani sekin bo'yi cho'zildi. Bir ikki joyda ko'rdim sal. Haligi moyilligi bormaydi, mayli dedi. Estalik uchun dedim, bitta klip olamiz dedim, Abdulloh tushadi. Shu maqsadda. Keyin o'sha protsess boshlandi. Hatto bitta klip maker meni dilim ham og'ritdi. Abdulloh tushsa dedi, olmayman dedi. Nega dedi, men haligi samodeyitelniz bilan ishlamayman dedi. Bu bechora bola shunaqa yig'ladi. Olma sen, olma dedim de, boshqa operator olib kelib, syomka qilganmiz. Endi boshidan ya'ni personajlar, ssenariy hammasi boshidan ma'lum. Buni hamma syomchini komandamiz bilardi-da. Shu syomkaga 2 kun qolganda menga shu rejissor shunaqa deyaptiki, men samodeyitelniz bilan ishlamayman, qiynalaman bolalar bilan ishlagan. Bola eshitdim. Xullas syomka boshladik boshqa rejissor bilan. Syomkani boshladik. Shunaqa o'ynasadi. To'g'ri 3 kun Zamirpa degan bir pedagog bor. Bir ustoz san'atkor, ancha bir o'zbek aktyorlarini anchasini ustozi bo'ladi u ayol. 3 kun bordi. Men aytdimki, 3 kun borib qatnasin dedim. Kurs oldi. Keyin syomka paytida shunaqa o'yla berdi. Og'zi ochilib qoldi. Yig'lab berdi. Rejissor etyapti. Etganini qilyapti. 2 sekund yig'ladi. Mana etyaptim 2 sekund yig'lab beryapti. Men aytdim, eli Zamir opa shunchalik buni ochib bergan. Qanaqadir qobiliyatini men aytdimki, uncha-muncha aktyordan yaxshi. Keyin alamlarda oldik. Hozir masalan qanaqadir epizodlar bo'lsa, yig'lash kerak bo'lsa yoki bir tragediyik epizodlar bo'lsa ham, qanchalik og'ir epizodlar bo'lsa ham o'ynab beradi. Muammosiz. Uncha-muncha aktyordan tezroq o'ynab beradi va yaxshi o'ynab beradi. Hozircha hobbi. Lekin men xohlamayman aktyor bo'lish. Lekin qarshilik qilmayman to'g'risi. Endi o'zi biladi albatta. O'zingizni eslaysizmi, mana shu san'atga kirib kelayotgan paytingizda to'g'ri, balki bilasiz, san'atingiz bor, bilasiz, ovozingiz bor. Lekin ishonganmidingiz shu san'atkor bo'lishingizga, tan olinishingizga? Ishonmaganman. Nega? Yo'q, xayolimga ham kelmagan, to'g'risi. Bir xil paytda aytaman, 30 yil oldin qatta edim deyman de, masalan. Oddiy bir maktabda o'qiganman masalan. O'rtam yana oilada katta bo'lganman. San'atkor bo'lish niyatim bo'lmagan. San'atkorman, случайно san'atkor bo'lib qolganman. Hech ham bolaligimda yurist bo'laman, prokuror bo'laman dedim. Aytdingiz. Kiramaganman yuridik institutga. Keyin qanaqadir taqdir taqozosi bilan 3 oyda konsertatoriyaga kirib ketganman. 3 oyda. Shunaqa hayotim o'zgarib ketgan. Konsertatoriyaga maqomga kirib ketganman, ishonasizmi? Pat kurs. Shu alamingizdan nolalaringiz kuchayib ketgan bilan. Alamlarim. Alamlaringiz. Hayotimda ko'p anaqalar bo'lgan, shunaqa bir kutilmagan voqealar, lekin hech qachon san'atkor bo'laman deb orzu qilmaganman. O'shani shu aytayapmanki, o'ylamaganman. Men yurist bo'laman, o'zim tasavvur qilardim, yurist bo'laman. Prokuror bo'laman, haqiqat uchun kurashaman, adolat uchun kurashaman dedim. Tan olinish deganimda men yana ko'proq xalq tan olishi bir, lekin hamkasb tan olishi ham bir juda bir boshqa narsada. O'shani aytmoqchi edim. San'at olami sizni o'ziniki deb qabul qilishi oson kechganmi o'zi? San'at yo'lim juda murakkab bo'lganman. Hamkasb dushman bo'lsa degan savol. U og'irroq bo'lsa kerak-a ancha. Ha, og'ir. Raqobat boshqa, dushman boshqa-da aslida. Raqobat bo'lish kerak, bu normal holat. Ya'ni
san'atkorlar bir-biriga raqobat bo'lib, bir-biridan ko'rib ishlasa bu yomon narsa emas. Bu yomon narsa emas. Lekin senga haqiqatdan sani hayotingni ta'qib qilib senga dushmanlik qilsa, bu yomon narsa. A sabab. O'zi mashhur do'rdi hech e'tiboringizni rostdan tortgan ijodkor bo'ldim. Yengilidan, yoshlardan. Mayli qatigadir e'tirozingiz bordir, mayli yo'nalishiga nimasidir. Lekin mana buni talanti bor ekan, mana buni iqtidori bor ekan. Mana bu yoqyapti, nimasi dur deb tan olgan. Bugungi davr hozirda ko'pchilik hozirgi bugungi davrni bor, bor. Fanat fan olamiga qiziq bo'ladi hozir bu. Voy, mana buni etdi hozir deb. Inkor qila olmayman albatta, yaxshi ijod qilayotgan ukalarimiz bor, ko'proq erkaklar, yigitlarimiz ko'proq ishlayapti. Ha, gitaristlar. Gitaristlar. Yo, mana Jaloliddin. Ha. Ahmad Aliyev. Yaxshi ijodkor, maladis. Men menga bir yili ismimda bor Instagramdan hali men uzr so'rasam sizdan so'rayman. Degan shularmi? Bir yigit aytgan ekan, menga tashadi. Juda chiroyli ekan, akam bu bola dedi. Kim shunaqa Jaloliddin Ahmad Aliyev. Juda ham voz chiroyli ekan dedi. Keyin shunda anaqaga kirsam, YouTube ga shulari bor ekan o'zini. Juda ham o'shanda qiziqib qolganman. Keyin mana hozir juda chiroyli ashula qilyapti. Juda ham hurmatim balam. Yaxshi ijodkor. Hamdam Sobirov yaxshi. Keyin bir yigitimiz chiqdilar-ku. Muhammad Ziyo. Muhammad Ziyo. U ham yaxshi. Noodatiy yo'nalishlar sohibi. Original, original. Shular yaxshi. Mani e'tirofimga arziydiganlar. Shu aytganlaringizni uchalasidan qaysi biri bilan duet etgan bo'lardingiz? Masalan. Bilmadim, hech duet o'ylab ko'rmagan ekanman lekin. Endi siz faqat endi blogerlar bilan duet kuylaysiz, to'g'ri? Yo, o'ylab ko'rmagan ekanman. O'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'rish kerak. Uchalasi ham yaxshi. Uchalasi ham yaxshi. Uning uchun yaxshi asar bo'lishi kerak, tanangiz tushishi kerak. Tanangiz tushishi kerak, mos bo'lishi kerak. Mos bo'lishi kerak. Men nazarimda menimcha ko'proq texnika taraflama qiyin sizga topish. Yaqinroq Jaloliddin bo'lsa kerak, yo'q. Qaysi taraflama bir. Og'izda bir yaqinda bir narsani eshitdim-da. Va bu narsani boshqa tarafdan ham bir vaqtlar ham eshitganim shu narsani. Sizga bog'liqlik tarafi bo'lgani uchun aytaman. Ya'ni unvonlar mavzusida-da. Necha yildan beri san'atdasiz? 25, 26 yil. 96 bo'lsa 27 yil ekan deyarli. 27 yil. Shunda sharafli Nihol sovrindoni Nihol ham yo'qmi? Voy. Rostdan Nihol yo'qmi? Yaqinda lekin medal bo'ldi. Shuhrat medali. Bu davrda. O'sha davrda hech bo'lmasa oldingi davrlarda ham xizmat ko'rsatmadingizmi hech xalqqa? Davlat mana davlat tadbirlariga chaqirishardi. Qo'shiqqa borardik. Lekin chiqarishmasdi. 2 oylab, 3 oylab qatnardik, 1 kun qolganda olib tushardi. Ishonasizmi? Mana ajdodlar degan qo'shiqim bor. O'sha davrda yozganman. 2008-yil. Unaqa qo'shiqlar asa ko'p. Endi u paytdagi siyosat asgina boshqacha edi. Hozir sal boshqacha, ozgina pafosi to'g'ri kelmaydi. Hozir bo'li realroq. U paytda pafos ko'p edi. Haqiqatan she'rlarda ham juda katta pafos bo'lgan. Hozir u pafos odamlarning ruhiga ozgina begona. She'rni almashtirsa yaxshi narsa bo'ladi. 10 dan ortiq vatan haqida qo'shiq qilardik, olib borardik, imkoniyat berishmasdi. Hozir Allohga shukr. Hammasi zo'r, vazirimiz ham mana yaxshi ishlayapti. Prezidentimizga rahmat, madaniyat, san'atga katta e'tibor berishyapti, beryaptilar. Yoshlarga. Lekin biz qanaqa kunlardan o'tganmiz. Inson qadri degan qo'shiqni chiqardik. Kim bittasi menga silka tashadi.
bitta bloger xotin bor ekan, ismi Gulma degan. Endi hali qo'shiq edi chiqqan payt. Shunaqa bir haqorat qilib yozibdi. Ma hali o'zini topmoqchi bo'ldi, hali o'zini topolmadi bu ayolni. Karimov ana yomonlayapti. U qo'shiqda Karimov to'g'risida birorta gap bormi? Bu fitnani nima keragi bor? Karimov degan so'z bormi? Men qachon Karimov dar yomon dedim. 37-yil repressiya davridan boshlayam. Hikoya qilingandi. O'sha qiyinchiliklarni NKVD paytlari bo'lgan. O'sha otasining o'rniga bolasi javob paxta muammolari umumiy olingandi. O'zbekni qiynalgan periodlar yoritilgan. Mana hozir Allohga shukr, o'shalar bittasi ham yo'q. Qani birorta hali paxtaga chiqayotgani bo'lyapti. Yoki otasi uchun javob berayotgan bola bo'lyaptimi? İnsanların hayatını yaxşılar üçün sekin-sekin mehnat qilinyapti. Sardar. Ko'ryapsiz u mashinaga o'chirdi. Unaqa bo'lmagan oldi. Odamlarda pul yo'q deyishadi, lekin pul yo'q deyishadi. Mashinaga o'chirib turishdi odamlar. Bizi bolaligimizda kalbasiga o'chirib turardi. 4-5 yoshda degan shu paytda mahallamizda kalbasiga o'chirib turardi. Hozir odamlar mashinaga o'chirib turibdi, qarang. Endi yomon yashamayapmiz. Yaxshi yashayapmiz. Uylarni qarang, odamlar uyga to'polang janjal. Quriyotishdi faqatlar. Quriyotishdi. Faqatki ko'p narsa xohlaymiz shekilli ba'zida bilmayman. Xuddi ayrimlarga o'xshab. Ko'p narsa xol, boshqa narsalar ham qolib borishadi. Nima yetishmaydi? Nima yetishmaydi? Nima yetishmaydi? Doim kam, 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 kam. Hozir shu unvon deganingizga esimga tushdi, men aytaman shuni. Adashmasam 2000-yil bu paytda O'zbek Navo endi tashkil qilingan paytlar edi. O'sha har doimgidek san'atkorlarning faoliyati bilan san'atkorlarni umuman konsert, gastrol faoliyati bilan ham shug'ullanishardi. Litsenziya masalalari. O'sha paytda meni familiyammi unvonga olib chiqishgan 2000-yil. O'zbekona taqdim etadi, to'g'rimi? Vazirlik taqdim etadi. Chunki Sardor bormagan joyimiz qolmagan. O'zbekona aytsa, yugurib borardik. Qaysi davlat tadbiri bo'lishidan qat'iy nazar. Farg'ona bo'ladimi, Andijon bo'ladimi, Sirdaryo bo'ladimi, hammasiga borganmiz. U paytda tekin ham bo'lgan. U paytda tekin ham borganmiz. O'sha 99-yildan boshlab 98-99, 2003-yil bissabilloh tekinga xizmat qilganmiz. O'shani sharofatiga balki mani familiyammi paytda komissiya bo'lardi. Komissiyaga mani familiyammi bir yosh ijodkor sifatida shu unvonga loyiq ko'rishgan. Deb chiqqan. O'shada bir voqea bo'lgan. Eslasam yuragimchi ichimga tushib ketadi-da. O'sha tagi gaplarni eslasam. Komissiyada adiblar bo'lgan. Ulug' adiblar. Paytda tirik edi ko'pchiligi. Unvonga loyiq topilgandan keyin qanaqadir bir badiiy kengash ham bo'ladi demak. Badiiy kengash bo'lgan, qo'l qo'yishga olib kirish uchun shunaqa badiiy kengash bo'lgan. O'sha badiiy kengashda mani familiyammi shunaqa mana shu bir adibimiz joylar jannatda bo'lsa otlarni etmay. Yaxshi ishlayapti shu qizlar. Ko'p davlat tadbirlariga boradi, ancha qo'shiqlar yaratdi. Rag'batlantirish kerak bularni, berish kerak. Desa bir san'atkor hamkasbimiz. O'shatda shunday o'rindan turib, shallaqalik qilib ketgan. Bu degan san'atga degan orqasidagi akalari bilan chiqyapti degan. Nimaga sizlar buniki shallaqalik qilib, haligi adibga qarab, "Ha" degan. Sizni nima aloqangiz bor bu bilan degan. Ko'ryapsizmi? Mana o'shatda shunda tikka mani g'arga chiqarib qo'ygan o'shatda.
Siz nima aloqangiz bor degan o'sha odamga qarab. Haligi odam nima qilishini bilmay qolganda. Ha, uni ham? Uni ham o'shatga. Doim siz ro'yxatga kiritilar ekansiz-da, chaqirlar ekansiz. Mani ro'yxatga doim kiritishadi. Keyin sharra qilib sharmanda qilinar ekan. Ya sababchi degan. Sababchi endi buni ham bilaman kimligini, nimaga buni qilishini men yaxshi bilaman. Endi menga alam qilgan narsa bilasizmi nimada? Yolg'on. Shu kungacha eng alam qiladigan narsa bu qilayotgan bu iflosliklar, qilayotgan bu fitnayu bu mani hayotimdagi tahdidlar. Menga alam qiladigani bu yolg'onlar. Tushunyapsizmi? Isboti bo'ldim birortasini. Qaysi birini isboti bo'ldi? Necha yildan beri davom etadi. Mani yuzimga ham qarab gapirishgan, "Ha, sen narkomansan-ku." Mani boshimdan o'tgan narsalarni ko'rib, onam ko'proq kuyindi, kasal bo'ldi. O'shanchi men ularni kechirmayman hech qachon. Hech qachon kechirmayman. Men yashirishga harakat qilardim doim. Ke qo'y, endi shu narsani xalq bilmasin. Xalq bilish shart emas. Men boshimga nima tushsa shuni ko'raman. Kelardim deydi. Siz duosiz, lekin siz ham boshingizdan o'tgan sardo. Siz bilan men ishlaganman birinchi. Ana to'g'rimi? Birinchi siz bilan men ishlaganman. Ha. Keyin boshqalar kelgan oldingiz. O'sha narsa haligacha takrorlanadi. Bitta odamlar rasmga tushishga bezormi? Story qo'yishga bezormi? Daro chaqirib olishadi. Unga kanal topishadi. Bu to'xtamayapti. To'xtamaydi. Nega? Bu kasallik menimcha. Bu mavzuni to'xtamasligimi? Bu kasallik menimcha. Mana hozir onani bekorga aytmadingiz-da. Bir qo'shig'ingiz bor edi. Yig'lamang. Ona men yana kuyladim degan joy bor edi. Men yana kuyladim ona. O'sha paytlab shu san'atdan ketsam shu onam tinch bo'ladi degan narsani bermoqchi bo'lganmisiz shunda? Afsuski bu qo'shiq 2006-yil aytilgan bo'lsa, mana hozir nechinchi? 23 tugayapti. 23 tugagan bo'lsa 18 yil. O'sha paytda mashinada to'yib ketaman degan edi. Hozir 23-chi. Hali ham o'sha mavzu aktual. Bitta. Bu psixikaga bog'liq. Hmm. Odam psixikasiga bog'liq bu narsa. Menimcha ko'proq shu onani asrab ham ko'p jim yurdingiz shekilli. Men yaqinlarimni asradim. Boya aytgan gapingiz boshida bergan savolingiz bor-ku. Sen nimaga men shaxsiy hayotimga aralashaverasan? Sen nimaga men atrofimga aralashaverasan? Demayman-ku. Mayli deyman. Mayli, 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 mayli. Asli bu narsa birinchi bergan savolingizga javob yaqinlarimni asrash uchun. Onamni asrash uchun, yaqinlarimni kiy qo'y. Yana hozir boshlanadi, yana shu narsa bo'ladi, kiy qo'y, jim yuring. Bir nimadan chetroq yuring. E'tibordan haligi o'zimga ko'p e'tibor tortmayin deb chetda yurdim deb masalan. Mayli, rashla qilish kerak. Bir yonib ijod qila olmaysan-da baribir qaysi bir narsa. Sanda bir hali tish qilsang, sekinroq, sekinroq deb tursa qanaqa bir tish qila olmaysiz-ku baribir, to'g'rimi? Bu yil sizga juda ona deganingizga og'ir judolik bo'ldi. O'zimni olib qaraganda onangiz, singlingiz va shu jiyaningizdan iborat edi asli oila. Og'ir kechganini hamma biladi. Sahnaga chiqish ham qiyin bo'ldi, lekin majburiy chiqdingiz ham menimcha. Bu yerda munisan to'yi bo'ldi. Bu yerda yana sahnaga qaytish kerak. O'zingizni ancha yo'qotib qo'ygandek bo'ldingiz. Yo'qotib qo'ydim. Nima kuch berdi yana qaytishga? Onam shu sahnaga
chiqishim uchun chi kurashdi. Orzu qildi bu kunlarida. O'zimni yig'ishga majburman baribir. O'zim yig'ishga majburman deb baribir. O'shashga san'atga qaytish solsangiz hech narsani qiziq qolmadi menga sal. Hech narsa. Shonsiz kechasi uxlamayman. Ichmayman. O'sha o'zim aybdor his qilaman. Sababki men ko'p qarattim, meni tashvishlarim bilan kasal bo'ldi. Ona ko'rgan kunlari qanaqa og'ir kunlardan o'tdik. Tuhmatlardan, ifloslikdan, shu biznes harom narsa. Shunaqa ifloslar bor, shunaqa diyonatsizlar bor. Biz ko'rgan kunlarimiz men o'zimni juda aybdor his qilaman. Chunki onam ham ko'rdi shu narsalarni. Bu ketma-ket zapretlar yo'q narsaga tuhmatlar. Shunaqa qanaqadir baribir bo'lib qolmak. Uningiz olamdan o'tish sababini sal boshqacharoq turni ham yozgandek bo'ldingizda, endi tushunarli. Shunaqa bo'ldi. Lekin oxirgi shu nuqtada shifokorlar bilan bog'liq nimadir bo'ldimi, nima bo'ldi o'z aslida? Siz qayerda edingiz o'sha payt? Men Andijonda to'yda edim. Keyin to'y tepada yashardilar yo bu yerda tura olmasdilar, yozda ketardilar. Bizga telefon bo'ldi, sal mazala bo'lmayotgan ekan deb. Keyin men yo'ldan keluvdim. Keyin Nilufar ketdi Abdulloh bilan. Men ham borgim keldi-yu, endi ko'pincha har kuni chaqiriladi skoriy, har kuni chaqirardik shu. Odatiy bo'lsa kerak deb, lekin oyog'im tortdi-yu, lekin nimagadir o'zim mushadim. Keyin Nilufar bordi. Nilufar borgan, banisada banisaga olib ketmoqchi bo'lishganda endi masalalari bo'lmagan. Skoriy kelgan, yo'lda yon bo'lib qolganda kislorodni balonni ochsa kislorod yo'q. Voy. Kislorod yo'q. O'sha Nurafshon bo'yicha birorta kislorod topishmagan. Qanaqasiga butun bir Nurafshonda kislorod yo'q. Bu nimasi bu? Borib Bektemirdanmi qatdandir olib kelgan uspet qilishmadi ona o'tib qolgan. Qanaqasiga bo'lishi mumkin? Qanaqa keladi tibbiyot ambulansi agar kislorod bo'lmasa? Qanaqa qilib bu? Agar o'sha kislorod bo'lganda bo'lmasdi. Men borib janjal qilmadim lekin. Vijdoningga havola ham meni dedim. Borib janjal qilsam bo'lardi. Bu yog'imga ko'tarsam bo'lardi o'sha yerda. Lekin qilganim yo'q. O'sha butun mutasaddilarni vijdonlariga havola hammasi. Qanaqasiga bo'lmasligi mumkin, o'zingiz o'yling. Skoriyda o'zi doim bo'lish kerak. Sa padushkasi bo'lish kerak shekilli. Butun boshlig'i rayonda yo'q. Rayonda tasavvur qiling. Hech bo'lmasa sizga keyin ular aloqaga chiqib rasman uzr so'radi. Yo'q. So'rashmadi. So'rashgan yo'q. Shunaqa. Shunaqa narsalar bo'ldi. Nima tashxis edi o'zi? Yakuniy o'lim sababi.
onam o'sha asablardan endi ko'p asabiylashardilar. Saxr bo'lganlar, gipertoniya edilar. O'sha saxrlar oshib turardi. Keyin o'sha kuni saxrlar oshgan 21 ga chiqib ketgan bo'lganda. Keyin o'sha tromb borib yurakka borgan, keyin infarkt bo'lganlar. Men mental bo'lganligim bor edi. Agar o'sha kislorod bo'lganda qutqarsa bo'lardi. Siz bilan Toshkentda yashardingizmi? Men bitta supayam qilib qo'ygandim, onamga ko'rsatgandingiz. Yozdi ketardilar bitta. Anaqa emasdilar deb. Shuna emasdilar, o'zlari mahallalarga bor. Bu yerda endi qo'ni qo'shnilar boshqa. Yo'q, bitta qo'ni qo'shnilikchilik yo'q-ku. Ketib borardilar. Shunaqa. Simbolistlar ko'p to'yda yurasizlar boshqa yerkanlar ham. Shunaqa. Siz qachon ulgurdingiz keyin borgani? O'sha kuni keldingizmi? Menga xabar berdi, xabar keldi, keyin bordim. Armonim borki o'sha ulgurmagan. Ko'proq shu umrlarni men qisqartirdim degani. Ko'p mana deb ko'p aziyat chekdi, kasal bo'ldilar. Charchab. Kechirib bittasi. San'atni badal qimmatga tushdi deng. Juda qimmat ketishdi. Xo'p, sizga sabr etishdan boshqa iloji yo'q, lekin kuchlisiz-da yozda baribir. Kuchlisiz. Faqat mana shu paytda mana shu yil men sizni birinchi marta umrimda juda bir ojiz, kuchsiz ko'rdim. Endi oradan vaqt o'tib, birinchi tayyorlagan loyihangiz Isyon bo'lib chiqishda ham bir qanaqadir bir boshqacha bir ma'no bordek. Sion degan ma'nosi nimada? Nega Sion? Qo'shundanmi boshqa, lekin proyekt Sion dedik. Shu loyiha. Ha, proyekt Sion, lekin qo'shundan ma'nosi Sion emas. Ruslarda ranimy deydi-ku. O'sha ranimy davrimda yozdim shu narsa. O'zini o'zim yozdim. Qanaqadir endi aslida bu ona bilan bog'liq. Onamga ham aytgan bir monologim bor, o'sha tasiyam bor. Yo'da endi kuchli mavzular bor. Men o'sha mavzularga mana e'tirozim bor. Va ikkita ikki kupletda nima dunyoga e'tirozim bor. San'atga e'tirozlar. Iqrorli ekan-di, butun boshliq. Bu eski kompozitorlarda ham bo'lgan bu narsa. Shunaqa bir janr. Klassik kompozitorlarda ham bo'lgan. Shunaqa bir bo'ladi. Ana etyud sifat bo'lgan eski kompozitorlarda shunaqa narsa. Menda qanaqadir bir shunaqa siniq kayfiyatimda qilgan qo'shiq. Ijodkor har bir emotsiyasi o'zi bitta mahsulotda bari. Bitta mahsulotda o'shnoq kayfiyatda qilganman. Klipini ham oldik. Klipini ham oldik. Klipida ham o'sha aynan juda achchiq mavzular ko'targanmiz. Juda o'tkir mavzularni ko'targanmiz. Sizga aloqadormi? Menga ham? Aloqador joyi bor. Uni topib olinglar o'zingiz. Xafa bo'lmanglar. Men ayni bir qaysidir san'atkorga deb aytmaganman. O'shanaqa muhitda yurganlarga hammasiga aytganman. Savollar ko'payapti baribir. Kim aytdingiz? Isyon klipi ozgina shu hozirgi aktual dolzarb muammolarni ozgina sal ters gapirgan joylarim bor. Va bugungi suhbatimizdagi ayrim joylar ham o'sha klipda bor. Bor. Haligi masxara ovozlardan norozi bo'lganim bor. Bitta narsa-da. San'at masxarabozlik bo'lib ketyapti. Chegarasi bor desa.
chegarasi bor. Mayli, PR sahnada boshqa, lekin asxaravozlik bo'lib ketmadi. Sahnada mayli, san'atkor mazza qilib aytsin. Mana mazza qilib o'ynab, mazza qilib aytaman. Bo'ldilar shunaqa, bilasiz. Ortiqcha bo'layotgan narsalar ko'p. Ma hozirgi shou biznesda. Hani yoshli chiqyapti qanaqadir PR bilan shu e'tibor uchun nima qilsa qilyapti. Faqat e'tibor bo'lib qoldi. Bitishdan yetish qoldi ular. Bitishdan yetsa bo'ldi. Endi bu yog'iga juda mushkul. Borgan sari qiyin bo'laveradi. Chunki internet ochiqdi. Oldin internet yo'q edi, azgina bo'lsa ham xudsovet degan narsalar bo'lardi. Endi hozir qaysi vazirlik qanaq qilib bu internetni kontrol qiladi? Qila olmaydi kontrol. Har birtasini o'zining vijdoniga bog'liq. Ozodagini yetishmaydi. Ozodaganmi? Hozir uje ko'p narsa yetishmaydi. Men mol dunyo anaqasi emasman. Pul bor uchun ikkinchi darajali narsa. Men shu hissiyotli odamman-da. Menga shu hissiyot borasida mehr oqibat borasida aytyapman ko'p narsa yetishmaydi. Ishonchimni yo'qotganman odamlarga. Sizga sabr, kuch. Rahmat. Ba'bir mana shunaqa zarblar bo'lmasin, kuchli kuchli ba'bir. Ashlarga chiqadi, kuchli kuchli ijod namunalari chiqadi. Kelasi yil konsertingiz kutamiz. Xolis. Mayli, shaxsiy hayot bekitib turganingiz ham yaxshi, lekin mayli, unisi mayli. Musmay. Shu to'y qilmasam qutulmayman shekilli san. Qutulmaysiz, qutulmaysiz. Yaxshi notada tugatamiz, yaxshilik bilan. Siz bilan xursand bo'ldim. Suhbatlashib juda ham ko'p narsa oldik, juda ham ko'p qiziqarli. Bu ancha hazm qilish kerak. Siyonni tomosha qilamiz, bahramand bo'lamiz. Sizga rahmat. Sizga ham rahmat. İnternetga chiqqan YouTube'da turibdi. İnternetga chiqqan, lekin u audio chiqmagan. Ha. Audio mandi. Ha. U o'sha bunga rassam montorimda shunaqa so'kib og'ziga nima kelsa gapirgan. O'sha paytda yozib olgan ekan u. U menga berdi uni. Kim huquq berdiki? Mani shunaqa ayblashga. Jiddiy ayblov lekin. Albatta jiddiy ayblov. Mani isbot qilib bersin shu. Men qachon borgan ekanman uning uyiga. Men nimadan qo'rqaman bilasizmi? Ertaga menga nima bo'ladi bilmayman. Shu narsalar qolib ketmasin deyapman xolos. O'shani shun Osmon qo'l biz tashlarmiz. Qayt. Men shunga shunaqalarga ishonadiganlar bor-da, alam qiladigan. Alam qiladigan shunga ishonadiganlar bor. Hech qachon случайность bo'lmaydi, Sardor. Kimdir muxlis bo'lib keladi, kimdir singil tutunadi. Kimdir fanat bo'ladi. Bekorga hech kim kelmaydi. Buni ko'ryapmiz, masalan. Hech kim o'zidan o'zi siz oldingizga kelib qolmaydi. Boshda yashirishadi. Keyin asan bo'ldi endi bu xuladi. Bosamiz deyshatdi keyin. Yashirishmaydi. Lekin asli siz oldingizga odam qanaq kelib qolgan degan savol ham bor. Sardor, men san'atga kirganman, keyin men faqat san'at deganman. Shunaqa momentlar bo'ldi. Haligi sinovlar bo'ldi-da hayotimda. Shunda ham san'atga chalg'ib, atrofimda kimlar yig'ilib qolganini bilmaganman. Bir marta yedim, gapirib yordim-a. Men qattan gapirdim bu gaplarni. Atrofimda qo'yilgan odamlar bo'lgan. Men Nilufar yo'q edi oldimda. Men shu san'at, san'at ashular, bilasiz-ku, darveshman. Atrofimda yig'ilib bo'lgan, bir saytlarimni ham yo'qotib, yo'qib ketishdi. Hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Mani siyosiy ambitsiyam hech qachon bo'lmagan.
Çünkü ben sanatta kesalımı. Sanatta şaydayım ben de. En bana içimi tırnayan ona mı göz yaşları vursun bile. Ona mı göz yaşı vursun bile. Keçirmeyim ama. Bir onun anasında olsa bayram kıladı mı? İyi. Bayram kıladı mı bir onun anası olsa? Allah'a saldım buladı. Hali siz bulan sohbetimizin ikinci kısmı buladı hali. Ana onu da yaklaşalım.